Ra'noxonga yoqdi. Maza qilib xolasi bilan. Ovqatimni yeyapman. Bir qiz ekan bu, ha? Ha, aylanib Judayam aqlli bo'lib yuradigan qiz ekan bu. Ha, ko'rdingiz mani bolalarim qanaqa aqlli, aka. Tarbiyaga bog'liq, tarbiyaga ko'rsan. Siri nimada, aytingchi? Siri yaxshi. Tarbiyalik, yaxshi qizni qanday qilib bunga Qanday erishgansiz? Xullas, katta odamga gapirgandek gapirasiz yosh bolaga. Ana o'shanda tarbiyalanadi. U Masalan? Jamoatar. Hozir dabdiling chiqadi deysiz. Shunda tushunadi bu. Jonim. Ana. Fuqaro odam ekan. How old is she? 6 months, I think. Yeah, 6 oy. Ha, 6 oy. She's already prepared to go to India. Yeah. Begona qildi sizni. Boshqa bunaqa qilmasdi. Yo'q, mana. Mana. Jonim. Qora odamligiga qo'rqib ketdingizmi? Qo'rqib ketdim. Jonim, ketamiz endi. Jonim, ketdik. Hop hop. Qara. Kimlarga Qiyancha. berib qo'ydinglar? Ana qiyancha. Kimlarga berib qo'ydinglar? Qarab. Kerak. Bo'ldi, Do'sya. Menga zo'r zo'r narsalar oldi. Tarelka ol birinchi o'rinda. Mana buni solib beray. Ra'noxon bilan. Uni oling, uni oling deb tuyaman. Tog'a, bo'la qoling. Oling, tog'a. Oling, tog'a. Qarab turishi. O, o. O, o. Да, грибы yemayman. Manga pomidor, bodringli olman salatdan. Ha, давай, свеженький sidan. Да. Keyin brinzali salat ham qo'shib. Baliq bor ekan, bitta bo'ladi. Manimcha, o'zingga bitta dona olding endi mana shuncha narsa. Voy, voy, nimaga ho'qillab qolding, sog'lig'im? Voy, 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 voy. Bu nima ekan? Tovuq. Tovuq. Chicken. Ko'proq bo'laveradi. Bo'ldi, yursangga bo'ladi shu, yur. Bo'ldi, yur. Bo'ldi. Man o'zi faqat tovuq yeyman. Ham qo'ymaysiz. O'shada. Ay, o'yla. Bo'la qoling, tog'a. Uchta ol, Ra'noga beraman. Bitta shu achchiq emas-ku. Mana bitta bo'shliq qolyapti, bo'la qol, doston. Bo'shliq bo'lib qolyapti. O, oxiri yo'q, qaranglar. Ana.